بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمد عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیغمبرمون صلى الله عليه وسلم سيرتلرنى اوقشليدگى كينگى درسىمىزى باشلايمىز. Nabi sallallohu alayhi vasallam 12 yoshga yetganida amakisi Abu Tolib Shomga tijorat bilan safarga chiqishlikni niyat qildi. Bundan xabar topgan Nabi sallallohu alayhi vasallam o'zini ham amakisi bilan borishligini Abu Tolibdan talab qildi. Avvaliga Abu Tolib ko'nmadi, lekin oxiri olib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotida birinchi marta Makkaning tashqarisiga safar qildi. Nabi sallallohu alayhi vasallam birla ketayotgan mana shu karvon Shomga yaqinlashganda mana Busro degan joyga to'xtashdi. U yerda nasroniylarni ibodatxonasi bor edi. Mana dir deb nomlanadi. Bu dirda rohiblar bir necha yil tashqariga chiqmasdan ana shu yerda yemog'i, ichmog'i shu yerda bo'lib ibodatini qilishardi. Bu dirning oldidan Qurayshning boshqa karvonlari ham tez-tez o'tib turardi. Karvondagilarni bu dirdagi odamlar bilan, cherkovdagi odamlar bilan ishi yo'q edi. Cherkovdagilarda karvonda odamlar bilan ishi yo'q edi. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birga kelayotgan karvon mana shu joyga yaqinlashganda rohiblarning kattasi bo'lgan Buhayro ismli kishi karvonni kuzatdi-da ularni kelib to'xtashligini kutdi. To'xtaganlaridan keyin o'zini qo'l ostidagi kishilarga katta bir ovqat tayyorlanglar, mehmon qilamiz bularni. So'ngra ana shu karavonda kelgan kishilarning oldiga borib turib, sizlarni hammalarni men mehmonga chaqiraman, meni mehmonim bo'ling. Buhayroni bunday qilishining sababi shu ediki, karvon ularning oldiga yaqinlashib kelayotganda, bu karvonning ustida oftobdan to'sib ularni salqin qilib bulut keladi. Mana shu narsadan ta'jublandida, ularni nima sababdan bulut salqinlatayotganligini bilmoqchi bo'lib ovqat qildi. Karvonda kelgan kishilarning hammasi Buhayroni ziyofatiga kelishdi. Faqat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yosh bola bo'lganligi uchun, eng yoshi kichkina kishi bo'lganligi uchun yuklariga qarab turishlikka qoldirib kelishgan edi. Mehmonlar kelishdi. Ovqatlanib o'tirgan holatlarida Buhayro u kishilarni har bittasini oldiga kelib, tikilib, hammasini bir qator ko'zdan kechirib bo'lganidan keyin so'radi. Bu sizlar bilan kelgan odamlarda hammasi shu yerdami? Yoki birorta odam qoldimi tashqarida? Yani istagan narsasini topolmadi. Shunda ular hammamiz keldik, faqat bitta kichkina bolamizni ana shu yuklarda qarab turganini qoldirib keldik dedi. Karvonda kelganlardan biri aytdiki, yetim bolani tashqariga qo'yib, o'zimiz ovqatlanyapmizmi, demak biz yaxshi qolmas ekanmiz dedi. Yugurib borib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni olib kelishdi. Bu Buhayro payg'ambarimizni ko'rganidan keyin istayotgan kishisi shu ekanligini tushundi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuziga qarab uzoq kuzatdi. Hamda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ahvollari haqida so'rashni boshladi. Nimalarni o'ylaydi, nimalarni ko'radi, tushlarida nimalarni ko'radi. So'ngra Buhayro payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ovqatlanib o'tirar ekan, Nabi sollallohu alayhi vasallamning yuziga qarab turib, "Ey bola," dedi, "men sendan savol so'rayman. Lot va Uzzoni hurmati, Lot va Uzzoni o'rtaga qo'yib so'rayman, to'g'ri javob ber." Lot va Uzzo mana bilamiz, mushriklarni, Quraysh mushriklarini sig'inadigan butlarini aytdi. Buhayro ularga iymon keltirmaydi. Lekin nima uchun shu so'zni aytyapti? Chunki mana shu Qurayshning o'rtasida Lot va Uzzoni o'rtaga qo'yib qasam ichib gapirilsa, qasam o'tkir bo'ladi. Yoki mana shu ikkita butini o'rtaga qo'yib turib so'rasa, javob berayotgan odam to'g'ri javob berishi kerak. 12-ga kirgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, Lot bilan Uzzoni o'rtaga qo'yib so'ramadi. Allohga qasamki, hayotimda bu ikkisini yomon ko'rgandek boshqa hech narsani yomon ko'rgan emasman. Quraysh, Lot bilan Uzzoga sig'ingan mushrik qabila bo'lishiga qaramasdan payg'ambarimiz biror marta butlarga sig'inmagan edi, sanamlarga sajda qilmagan edi. Bu Alloh taoloning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatgan izzat ikromi edi. Buni hech kim o'rgatgan emas payg'ambarimizga. Alloh taoloning in'omi edi. Buhayro bundan ham hayron bo'ldi-da, "Unda men sendan Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman." dedi. Nabi sollallohu alayhi vasallam Allohning nomi bilan bo'lsa so'radi.
savollarını tugatib bo'lganidan keyin bu hayro kechida kuragini otchi bir ko'rib qo'yaylik kuragini dedi. Payg'ambarlik holini ko'rmoqchi bo'lgan edi. Kuragidagi payg'ambar holini bu hayro ko'rganidan keyin Abu Tolibga qarab turib, bu bola kim bo'ladi senga dedi. Abu Tolib o'g'lim derdi, chunki yaxshi ko'rar edi, o'g'li deb chaqirar edi. Meni o'g'lim dedi, rost aytmadi. Bu alomatlarga qaraganda bu bolani ota-onasi yo'q bo'lish kerak. Ya'ni Alloh taolo Qur'onda aytgandek, ahli kitoblar ey Muhammad alayhisalom sizni o'g'il farzandlarini tanigandek tanidi deganlar. Alomatlaridan taniyaptiki payg'ambarligini. Alomatlaridan bilyaptiki otasi yo'q bo'lishligini. Shunda Abu Tolib to'g'ri aytding dedi. Bu meni jiyanim bo'ladi. Mana endi to'g'ri aytding dedi Buxoro. Abu Tolibga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni Shomga olib bormasligini Buxoro tavsiya qilib aytdi. Shomga olib borma. Agar olib borsang, yahudiylar tanib qoladi. Agar tanib qolsa, o'ldirib qo'yishadi. Abu Tolib bu so'zdan xavotirga tushdi. O'zi qaytib ketmadi, lekin payg'ambarimizni bir kishiga qo'shib Makkaga qaytarib yubordi. Payg'ambarimizni yoshligida ko'rilgan mana shunday bir alomatlaridan yana biri shuki, ahlul farosa. Ahli farosa deb bu shuni bir ilm ekanki, odamni yuzidagi alomatlarga qarab turib, bu odamni kelajagi haqida bir xabar berishlik. Bu sehr yoki baxshilik emas. Buni ilmligini bitta dalili Imom Shofiy rahmatullohi alayh mana shu ilmni o'rganishlik uchun 5 yil umrini sarflagan. Ahli farosa deydi bularni. Odamni yuziga qarab turib, bu kishini kelajakda kutib turgan narsalar aytib beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana hijratning 9-yilida qabilalar Nabi sollallohu alayhi vasallamga to'p-to'p bo'lgan iymon keltirishdi. Omul vufud, vaftlar yili deyiladi. Shunda Yamandan mana Uzdan Banu Sa'd ibn Bakr qabilasidan bitta odam elchi bo'lib keldi. Ya'ni har bitta qabiladan 10 ta 20 ta odam kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kalima keltirib ketsa, bu Banu Sa'd ibn Bakr qabilasi bitta kishini jo'natgan. Bu Zumom ibn Sa'laba. Zumom ibn Sa'laba mana shu ahli farosalardan edi. Bu qabila Zumom ibn Sa'labaga aytdiki, "Sen bor. Ana shu Muhammad ismli kishi bilan uchrash. Uni haqiqatan rost gapiryaptimi yoki kazzobmi? Shuni bilibki, seni yapinga qarab biz ish tutamiz." Ya'ni Zumom ibn Sa'laba ahli farosa lardan bittasi hech qachon umrida xato qilmagan edi, adashmagan edi. Keldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib turib, "Kimlar Abdul Muttolibni bolasizlar?" dedi. Nabi sollallohu alayhi vasallam "Men" dedilar. "Ey Muhammad" dedi Zumom ibn Sa'laba. "Men sendan hozir bir qancha savollarni so'rayman. Qattiq qo'pol gap gapiraman, sabr qil." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'radi. Zumom ibn Sa'laba payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarab turib, "Ey Muhammad, osmonlarni kim yaratgan?" Qanaqa savol edi. Payg'ambarimiz "Alloh" dedilar. "Yerni tekis qilib kim yaratgan?" deb so'radi Zumom. Nabiy sollallohu alayhi vasallam "Alloh" deb javob berdilar. "Tog'larni yerga mustahkam qilib o'rnashtirgan kim?" deb so'raganida Nabiy sollallohu alayhi vasallam "Alloh" dedilar. Shunda Zumom ibn Sa'laba "Osmonlarni ustunsiz yaratgan, yerni keng qilgan, tog'larni mustahkam qilib yaratgan Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman. Alloh seni payg'ambar qilib yubordimi?" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam xotirjam turgan holatda "Ha" dedilar. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam yuzidagi alomatlariga qarab turib, yolg'onchi odam ikkilanadi, taraddudga tushadi, Allohni o'rtaga qo'yib so'raganda o'ylanadi. Payg'ambarimizdan mana shunday bir qattiq javobni eshitganidan keyin "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu annaka rasululloh" dedi. Mana shu kishini shu taftishi bilan qabilasi iymonga keldi. Endi mana shunday ahli farosalardan bittasi payg'ambarimiz go'daylik paytida Makkaga keldi. Odamlar endi bolalarini olib keladi. Bolasini ko'rib bir kelajagidan xabar bersin, qanaqa inson bo'ladi, qanaqa bir imkoniyatlari bor. Abu Tolib ham 12 yoki 13ga kirgan jiyani Muhammad alayhissalomni haligi ahli farosani oldiga gapga qo'ydi. Haligi ahli farosa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'zi tushishligi bilan shunday qotib qoldi, yuziga qaradi. Uzoq tikilib turdi. Ya'ni unga qarab turib shashat ayt berardi boshqalarga. Lekin payg'ambarimizning yuzidagi alomatlariga qarab turib qotib qoldi. Uzoq tikilib turganidan Abu Tolib xavotirga tushib qoldi. So'ngra haligi
ahli farosat bo'lgan kishi bir narsaga chalqdi da, yonboshiga qarab u bo'qiyunicha ko'rmay turganida Abu Tolib jiyanni shart olib mana qilib jo'natib yubordi. Hali ahli farosat qarasa, joyida hali bola yo'q. "Ey, qani men hozirgi bola?" dedi. Abu Tolib indamadi, qo'rqdi. Chunki u tikilib qarashligidan qo'rqqan edi. "E qani hozirgi bola? Allohga qasam, kelajagi buyuk inson bo'ladi bu odam. Qani olib kelinglar?" dedi. Lekin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam amakisi olib kelmadi. Bu ham payg'ambarimizning yoshligida ko'rilgan ba'zi alomatlardan edi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni jamiyatki yomonliklardan saqladi. O'zi tarbiya qildi. U zotni faqat butlarga sig'inishlikdan emas, odatda qurash, qilishlikka odatlanib qolgan mayda ishlardan ham Alloh saqlagan bo'ldi. Toki payg'ambarimizga keyinchalik ta'na bo'lmasin bu narsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech qachon yolg'on gapirmaganlar. Hech qachon ma'siyat majlisiga, raqs va musiqaga guvoh bo'lmaganlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu yoshlik vaqtida qo'y boqib yurar ekanlar, o'zining hamrohiga qo'y boqib yurgan sheriga aytdiki, ya'ni shu qo'y boqilayotgan joydan yaqinroq bir joyga da to'y bo'layotgan bo'ladi. Musiqa ovozi keladi. Hamrohiga aytadi, "Men umrimda shu bir to'yni musiqaga guvoh bo'lgan emasman. Qo'ylarimga qarab tursiz, men borib bir tomosha qilib kelaman musiqani." dedi. Sheriga rozi bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam to'y bo'layotgan joyga bordi, o'tirib quloq solmoqchi bo'lishiga Alloh taolo ko'ziga uyquni berib qo'ydi. To'y tugab, oppoq qizdirib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qizitib olgancha uxladida, issiqdan uyg'onib ketdi. To'y tugagan edi, qaytib bordi. Eshitdi. Ertasi kuni yana xuddi shu holat, yana to'y bo'lyapti. Yana sheriga aytdilarki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Men kecha uxlab qolgan. Bugun ham qarab tursiz, borib to'yni ko'rib kelsam." Sheriga rozi bo'ldi, yana kechagi holat takrorlandi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni odatda quraysh qilib o'rganib qolgan ishlarni qilishidan ham saqlab qo'ygan. Shuning uchun yoshlar, agar yoshligimizda shunday bir ma'siyatlardan Alloh taolo saqlab qo'ygan bo'lsa, aroq majlislarini ko'rganda nafratlanadigan bo'lsak, gunoh ma'siyat bo'ladigan joylarda o'tirishdan hazar qilayotgan bo'lsak, bu bizning zo'rligimiz emas. Alloh subhanahu va taoloning bergan marhamati bizga berib tushunasan. Allohga hamdlar aytaylik. Xuddi shu vaqtda o'zida kimdir kazinoda o'tiribdi, kimdir aroq ichyapti o'tirib, kimdir qandaydir ma'siyat qilyapti. Endi siz bilan bizni mana shu yerga olib kelib qo'ygan kim? Alloh yaxshi ko'rgan bandasini yoshligida nima qilar ekan? O'zi rozi bo'ladigan tomonga burib qo'yar ekan. Qiyomat kunida hech qanday soya bo'lmaydigan kunda 7 xil odam Alloh subhanahu va taoloning arshini soyasida o'tiradi. Shulardan bittasi yoshligini ibodat bilan o'tkazgan yigit deyiladi. Alloh taolo payg'ambarimizni ma'siyat ishlardan saqladi deb aytdik. Makka ahli uchun yalang'och bo'lishlik oddiy holat edi. Sabab: birinchidan kiyim qimmat edi, ikkinchidan Makkaga kelib Ka'batullohni tavof qiladigan kishilar faqatgina Quraysh qabilasidan sotib olingan kiyim bilan qiladi degan hukm chiqargan edi Quraysh. Yani albatta uning iqtisodiy sababi bor. Nima qilish kerak? Ana shu matohlarini o'tkazish kerak. Endi kimi Qurayshdan kiyim sotib olishlikka puli bo'lmasa, yalang'och tavof qilsin degan. Kiyim olishga qodir emaslar yalang'och tavof qilardi. Erkak, ayol. Shuning uchun yalang'och bo'lishi Makka ahli uchun ko'proqroq uyat hisoblanmas edi. Quraysh og'ir ish mehnat qilsa, tosh tashishlik, tellashga o'xshagan ish qilsa, kiyimlarni yechib oladi, ya'ni issiqda osonroq ishlashlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakilar bilan bir joyda tosh tashirgan, amakilardan Zubayr aytdiki, "Ey jiyanim, agar mana bu ko'ynagingizni yechib turib, yelkangizga qo'yib olsangiz, tahlab turib toshni yelkangizga qo'yganingizda sizga bir yumshoqroq bo'ladi" dedi. Nabiy sollallohu rozi bo'ldilar-da, hattoki mana shu ustidagi ko'ynaklarni yechmoqchi bo'lib etagini shunday ushaganlarida hushidan ketib qoldilar. Hatto yarim yalang'och ham bo'lmadi Nabiy sollallohu. Bu Alloh taoloning saqlashligi edi. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni buyuk adab bilan tarbiyaladi, adabladi. Abu Tolibning uyida payg'ambarimiz yashardi, mana bilamiz.
babası Abdülmuttalib vafot qilganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yoshlari 8 deydi. 8 yoshidan Payg'ambarimiz Abu Talibni uyga o'tdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam odob axloq, büyük axloq egasi edilar. Abu Talib kambag'al, 10 bolasi bo'lgan. Endi kambag'al odammi, ozgina ovqati dasturxonga qo'yilganda ovqat oz bo'lsa, bolalar ko'p bo'lsa, och bolalar ko'p bo'lsa, nima bo'ladi ovqat kelganda? Hujum bo'ladi. Hamma o'zini dasturxonga tashlagan paytda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshqalar qatori tashlanmasdilar. Bu Alloh taolaning bergan bir in'omi edi. Agar ulardan bir narsa qolsa yerdilar, agar bo'lmasa shu go'zal axloqi tufayli bir necha kun och qolib yurardilar. Abu Talib buni ko'rib turib, ovqat solishayotgan paytda jiyanimga alohida ishda solib qo'yilar. Bu hammada qilmas. Bu och qolib ketadi, lekin qo'lini uzatmaydi dedi. Bu Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Alloh taolo shunday bir hifzi himoyasini saqlagan edi. Payg'ambarimiz yoshi 20 yetganida Fujor urushida qatnashdi. Fujor urushi bu urush qilishlik harom bo'lgan Ashhurul Hurum, harom oylarida qilingan urush Fujor urushi deyiladi. Mana ahli nasila deb turib avvalgi darslarimizda gapirganmiz. Havozim qabilasi Makkaga hujum qilganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu Makka mukarramani himoya qilib, o'zini qabiladoshlari bilan Fujor urushida qatnashgan edi. Himoyalanishi mumkin bu Ashhurul Hurumda bo'lgan jang, lekin hujum qilishni mumkin emas. Payg'ambarimiz urushni qanday bo'lishini, urushda qanaqa bir hiylalari bor, qanaqa bir taktikasi bor, o'zi ko'zi bilan ko'rib, o'zi qatnashdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambarimizni payg'ambar bo'lguchi bo'lgan hayotida yana bo'lgan bir ish bu Xilful Fuzul. Xilful Fuzulda qatnashdi. Buni qissasi shuki, yamanlik bir savdogar kelib Makkada Os ibn Voilga, Amr ibn Os roziyallohu anhuning otasi, Os ibn Voilga matohini o'tkizdi. Os ibn Voil makkalik, bu yamanlik kelgandi. Ertaga dedi, indinga dedi, xullas pulini bermadi. Yamanlik kishi Os ibn Voilga borib, haqqimni ber deganda, bermayman, bor, qo'lingdan kelgan ishni qil. Musofir zulm ko'rdi, nima qiladi? Quraysh dorundan davada jamlanib turgan paytida shunday kirdida to'planib turgan Qurayshga qarab turib, men zulm ko'rdim. Meni haqqimni bermadi. Agar sizlar shuni ko'rib turib indamasanglar, sizlar ham zolimsizlar, sheriksizlar zolimga. Butun arablar o'rtasida sizlarni sharmanda qilib, sizlar haqingizda yomon gap tarqataman degan ma'noda baytlar o'qidi. Quraysh arab qabilalarining ichidagi eng hurmatli qabilalardan. Sayyidlar haqida gap ketadi endi. Bu lozim bo'lmaydi bu Qurayshga. Shularning ichida 3-tasi turdi. Turib, Osirni voyildan haqqini undirib berishlikka va umuman Makkada kim zulm ko'rsa, kim haqqini olmayotgan bo'lsa, o'sha odamni haqqini olib berishlikka qasamyod ichdi 3 ta odam. U zulm ko'rgan makkalik bo'ladimi, tashqaridan kelgan bo'ladimi, shuni haqqini undirib beramiz. Qilich bilan bo'lsa ham, qon bilan bo'lsa ham deb qasam ichdi. Ularga bir qancha odamlar qo'shildi. Mana shu uchala odamning ismi Fazil edi. Endi Xilful Fuzul deganda fazillarning qasamyodi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu Xilful Fuzulda qatnashganlar. Aytadilarki, jahiliyat davrida dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, Xilful Fuzulga chaqirilgan edim. Agar hozir ham unga chaqirilsam, albatta unga ijobat qilaman dedi. Islomiy narsa emas bu. Lekin mana shunda mazlumni haqqini undirib berishlik, zulmni yo'lini to'sib qo'yishlik ma'nolari borligi uchun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam meni chaqirsa deyapti, payg'ambar bo'lganimdan keyin ham borib mazlumni haqqini olishga yordam beraman deyaptilar. Vaholanki bu islomiy narsa emas bu. Islomiy tashkilot emas bu. Yazid ibn Muoviya xalifa bo'lib turgan paytda Madinaning valisi Valid Husayb ibn Aliyni haqqini bermay qo'yadi. Ya'ni islomdan burun ham bo'lgan Xilful Fuzul, islomdan keyin ham turgan quvvati. Chunki adolatli narsa bo'lganligi uchun. Valid Husayn ibn Aliyni haqqini bermay qo'yganida Husayn aytdiki, "Ey Valid, agar haqqimni bermasang, Xilful Fuzulni chaqiraman" dedi. Buni eshitib turgan Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhu aytdiki, "Agar Xilful Fuzulni chaqirsa" dedi, "men albatta labbay deb boraman, qilichimni sug'uraman. Yo haqqini berasan, yo sen bilan urushib o'lib ketaman" dedi. Valid uni haqqini qaytarib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Hadicha binti Huvaylidga uylanishligi.
Abdul Uzzo ibn Qusay ibn Kilab zuriyatidan bo'lgan Hadija binti Huvarid Makka'nın sayyidalardan edi. Oqila, güzel, iffatli, boy, nasl nasabi nihoyatda bir oliy bo'lgan ayollardan edi. İki marta turmush qilgan, ikkala eri ham vafot etgan bo'ladi. 40 yoshdagi Hadija binti Huvaridga juda ko'p Makka'nın sayyidlari falan falan odamlari sovchi qo'yadi, lekin erga hojatim yo'q deb ularga rad javobini beradi. Hadija shunday boy ediki, boyligi Qurayshning yurgizadigan tijoratiga barobar edi. Ya'ni hamma Qurayshning tijorati qancha bo'lsa, Hadijaning o'zining tijorati shuncha edi. Juda katta puli bor edi. Ayol kishi bo'lganligidan, iffatli, pokiza ayol bo'lganligidan bozorga chiqa olmasdilar. Aralasha olmasdi bozor ishlariga. Nima qilar edi? Erkaklarning oralaridan omonatdorlik bilan tanilganlari bo'lsa, ularni chaqirib turib, pulini bir qismini berib tijoratga jo'natar edi. Ba'zilariga qilib kelgan ishi uchun xizmat haqi berardi, ba'zilarini foydasiga sherik qilardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Quraysh o'rtasida laqabi Sodiqul Amin, rostgo'y va ishonchli edi. Hech qachon payg'ambarimiz yolg'on gapirmagandilar, umrida biror marta. Omonatdor edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana shunday omonatdorligidan xabar topgan Hadija binti Huvaylid chaqirib o'zini molini bir qismini berib Shomga tijorat qilib kelishini taklif qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadijani mana shu taklifini qabul qilib Shomga chiqdi. Hadija binti Huvaylid o'zini quli Maysarani payg'ambarimizga qo'shib hamroh qilib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech qachon buroni hisobidan kun kechirgan emaslar. 8 yasharligida qo'yni haydashlikka qodir bo'lib kuch-quvvat to'plagan paytda amakisini yelkasida yuk bo'lib o'tirgan emaslar. 8 yoshidan 25 yoshigacha birodalar cho'ponlik qilganlar. Bu hayotining bir katta qismi. Yetimlikni ko'rdi. Birodingda yashab ko'rdi. Cho'ponlikni ko'rdi. Endi savdogarlikni ko'ryapti. Aytamiz u payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayoti bizga ibrat namuna deb. Har bitta bosqichimizga ibrat ola olamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Shomga Maysara bilan safarga chiqdi. Maysara payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ishlaridan nihoyatda bir taajjubga tushdi, lol qoldi. Birinchidan axloqidan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning axloqini Alloh taolo va innaka la ala xuluqin azim, buyuk axloq egasisiz deyapti Alloh taolo. Odatda qul bilan xo'jayinlar yoki sayyidlar buyum bilan muomala qilganday qilishardi muomalani. Lekin payg'ambarimiz qul bilan qilgan muomalasidan hayron qoldi birinchidan. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qo'lida qul bo'lib turgan keyinchalik Zayd ibn Xorisani otasi keldi Xorisa. Ey Muhammad, bu meni o'g'lim. Bu qul emas edi. Senga sotib olishibdi. Aytgan pulingni ayt, beraman, olib ketaman dedi. Payg'ambarimiz hali payg'ambar bo'lmay turib qilayotgan ishi birodarlar. Sotmayman dedi. Balki ixtiyorni beraman. Agar xohlasa Zayd sen bilan ketadi, xohlasa men bilan qoladi. Endi o'ylab ko'ring. Qul bo'lib sotilib ketgan bola otasi kelib ozod qilib olib ketay desa, kimni tanlaydi? Ey Zayd, bu kishini taniysanmi? Ha, bu kishi otam, bu kishi ham akam. Senga ixtiyorni berdim dedilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Xohla men bilan qol, xohla otang bilan ket dedi. Zayd ibn Xorisa nima tanladi? Allohga qasamki, Muhammaddan ko'rgan muomalam tanaman menga qila olmaydi dedi. Ve bola esini qul bo'lib qolasanmi dedi, Muhammad bilan qolaman qul bo'lib bo'lsa ham dedi. Nimadan edi bu? Payg'ambarimizni go'zal mukarram axloq egasi ekanligidan quli ozod bo'lib ketishlik ixtiyor berilsa otasi bilan ketmay bu yerda qolyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zaydni yetalab, otasini yetalab Ka'bani oldiga olib kelib turib, "Ey Quraysh, eshitinglar. Bugundan boshlab bu ozod meni o'g'lim. Mendan keyin menga merosxo'r bo'ladi" dedi. Shundan keyin otasi rozi bo'lib ketdi. Maysara mana shu muomalasidan hayron qoldi. Ikkinchidan Shomga borib kelgunga qadar bular yurgan karvonning ustida bulut yurdi. Bundan ham taajjubga tushdi. Shomga ketishlarida 12 yashar paytida Busrodan qaytib ketgan deb aytdik. Ana shu joyga yetdi. Karvon to'xtadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam borib bir daraxtning soyasiga o'tirdilar. Buxoro o'lgani dedi. Uni onundagi boshqa rohib bu karvonni kuzatib, daraxt tagiga borib o'tirgan kishini ko'rib turib aytdiki, Maysaradan bu kishi kim deb so'radi.
Muhammad ibn Abdullah falan falan. Qiziqib so'radi. Maysara hamma savollarga javob berib turib, rohibdan nimaga sinchiklab so'rab qoldingiz dedi. Aytdiki, bu daraxt tagiga nabiy o'tirdi dedi. Chunki daraxtlar faqat nabiylarga egilib salom beradi dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam daraxtga o'tirganlarida daraxt shoxlari shunday egib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga salom qilib turgan edi. Bu bar alomatlar bor edi avvalgi kitoblarda. Masalani yana hayron qilgan narsalardan bittasi shuki, Payg'ambarimizni savdoda qilgan muomaladagi go'zallik axloqini ko'rdi. Odamlarga bo'lgan lutfi, kechirimliligi, zaif bechoralarga ko'rsatgan izzat-hurmatidan qoyil qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lmaslaridan turib nima qilyaptilar? Muomalasidan qoyil qoldi. Odamlarning kelishligi ham nohaqda bir ko'p bo'ldi payg'ambarimizga sollallohu alayhi vasallam. Yana bitta qilgan ish shu bo'ldiki, Quraysh savdogarlari bir tomonlama tijorat qilishardi. Makka'dan Shomga borib yoki Yamanga borib molini sotar edi, Makka'ga pul olib kelardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yangilikni kiritdilarda, oborib sotgan molini puliga qaytarib Makka'ga yana mol olib keldi. Demak, foydasi odatda bo'ladigan foydadan bir necha barobar ko'p bo'lib ketdi. Va bir tiniga xiyonat qilmasdan Hadijcha onamiz oldiga qo'ydi. 2 oyligida yetim, 6 yasharida bobosini qo'lida, 8 yasharida amakisini qo'lida. Cho'ponlik, faqirlik, kambag'allik, endi savdogarlik, boylik davri kelyapti. Hammasida payg'ambarimiz bir xil go'zal axloq egasi bo'lgan. Maysara hojasi Hadijcha binti Huvaylidga yo'lda bo'layotgan hamma narsani aytib berdi. Rohibning gapini, salqinni, muomalani, foydani Hadijcha onamiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga mana shu ishga nasolardan hayron bo'lib qiziqib oldi. Va o'zi payg'ambarimizga sovchi qo'ydi. O'zini dugonasi Nafisa ismli ayolni sovchi qilib yubordi. Nafisa keldi, "Ey Muhammad, nimaga uylanmaysiz?" dedi. "Faqirligimdan," dedi. "Faqirligim, pulim yo'q bo'lsa uylanardim." Agar sizga go'zal, nasl-nasabli, boy va iffatli ayol turmushga chiqishga rozi bo'lsa, qabul qilarmidingiz dedi. Payg'ambarimiz kim dedi? Hadijcha dedi. Hadijcha binti Huvaylida Makkani falon kattakon zodagonlariga, kibor sayyidlarga yo'q deganda menga qo'yib bermadi dedi. Halima aytdi, "Duyog'ini menga qo'yib bering. Qabul qilasizmi?" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qabul qilaman dedilar. Demak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zi xaridor bo'lmagan ekan birodarlar. Hadijcha onamiz xaridor bo'lgan ekan. Shunda Hadijcha onamiz yoshi 40 da, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yoshi 25 edi. 15 yosh o'zidan katta ayolga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam axloqidan hech qanaqa bir ta'na topa olmaydi dinimizni dushmanlari. Faqat xotinining soni 9 ta, 4 tadan oshiqcha bo'lganligini mana shu ayib deb bilishadi-da, shundan payg'ambarimizga bir malomat ta'na, tuhmat yetkazmoqchi bo'lishadi. Mana eshitib turaylik. Payg'ambarimizning ko'p xotinlilik masalasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadijcha binti Huvaylidning taklifini amakalar bilan maslahat qildi, ular rozi bo'lishdi. Hamda Hamza va Abu Tolib Hadijchaning amakisini o'g'li Varaqa ibn Nafaldan Hadijcha onamizni qo'lini so'rab sovchilik qilib borishdi. Hadijcha onamizning mahriga 20 ta tuya belgilandi. Mahrini 20 ta tuyani payg'ambarimiz amakilari yordam berib to'lashdi. Faqir. Nikoh xutbasini Abu Tolib o'qidi. Bu nikoh eng afzal nikoh, eng sharafli nikoh bo'ldi. Hadijcha roziyallohu anhuning vafotigacha payg'ambarimiz bilan Hadijcha onamizning turmushi 25 yil davom etdi. 25 yil payg'ambarimiz Hadijcha onamizning ustiga xotin olgani yo'q. Biz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni mukammal axloq egasi deb qaytib-qaytib aytyapmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga g'arb sharshunoslari, yahudlar va islom diniga dushman bo'lgan kishilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan ayib qidirib ko'p xotinlik bo'lganligini ayb deyishadi. Yahudlarga aytadigan gapimiz shuki, biz ham payg'ambar deb ishonadigan Davud va Sulaymon alayhissalomlar, yahudiy payg'ambarlar nechtadan xotini bo'lgan? 70 tadan, 100 tadan xotini bo'lgan paytda u payg'ambarlarda avvalgi oxirgi payg'ambarlarda eng afzal bo'lgan Muhammad alayhissalomning 9 ta xotini bo'lsa nima bo'ldi? Nima? Yahudiy bo'lgan payg'ambarga 70 ta, 90 ta, 100 ta mumkin-ku, payg'ambarimizga mumkin emasmi? Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu holati
U kishi qanchalik oliy janob, oliy axloq egasi, ruh va qalbi pok inson ekanligini bilishimiz mumkin. Agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dinimizning dushmanlari xotinvozda ekanda, xotinvoz bo'lganida, birodarlar 25 ga kirgan yigit 40 ga kirgan ayolga uylanmaydi. 25 yil umrini bitta o'zidan 15 yosh katta ayolga o'tkazmaydi. Qo'liga dunyo tushganidan keyin ikkinchi xotinni olish mumkin edi. Cho'ri sotib olishi mumkin edi. Qurayshda bu oddiy narsa edi. Hamada 2-tadan 3-tadan edi. Agar payg'ambarimiz shahvat kishisi bo'lganida qiz bolaga uylansa kerak edi. Dunyosi ko'paygandan keyin Hadijcha onamiz ustiga uylansa kerak edi. Bu payg'ambarimiz bu narsalarga qaramaganligi balki Hadijcha onamizning nasl-nasabini balandligi, sharafini yuksakligi uylangan emasmidi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga tan otadiganlar aytadilarki, Hadijani puliga qiziqib uylandi Muhammad deb ko'rishadi. Birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadijcha onamizga uylangandan keyinchi birodarlar, Hadijcha onamizning puli payg'ambarimizga o'tib qolmagan. Payg'ambarimiz avvalgi tijorat qilganidaqa bir qism pulini olib yana tijorat bilan shug'ullangan, qonini o'zini mehnati bilan boqqan, xotinni hisobidan kun ko'rmagan. Xotin vozlaganlarga javob bo'yay. Puliga qizi uylanganlar deganlarga javob bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelganidan keyin aytgan Hadijcha onamiz: "Ya Rasululloh, endi dunyoni tijoratda g'amini qilmang. Meni nimam bo'lsa Alloh yo'lida fido dedi." Bu degani shubhatgacha payg'ambarimiz o'zi pul topib yashayotgan edi. Demak, payg'ambarimizga hech qanaqa ta'na ma'lumot ota olmaydi bu dushmandan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar xotinvoz bo'lganida 25 bilan 50 yosh, ya'ni Hadijcha onamiz bilan yashagan muddati 25 yil bo'ladigan bo'lsa, 25 bilan 50 yoshda erkak kishini xotinlarni ko'paytirishki bo'lgan rag'bat kuchayadi. Ayni shu vaqtda payg'ambarimiz bitta ayol bilan o'tyapti. Bu ham buyuk inson ekanligiga dalil emasmi birodarlar? Qurayshda 2-3 ta olishlik oddiy deb aytdik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar uylanaman desa, kimlar qizini bermasdi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uylangan ayollarning ichida faqat Oyisha onamiz qiz bola bo'lgan. Endi boshqa ayollarga kelsak, Alloh taolaning hukmi bo'lgan uylanishlik. Yoki Oyisha roziyallohu anhaga uylanishligi Abu Bakrni sha'mni yuksaltirish uchun sahobalar orasida. Umar ibn Xattobning qizi Hafsaga uylanishligi Umar ibn Xattobni manzilatini ko'tarish uchun. Yoki biror bir qabiladan uylangan bo'lsa, shu qabila bilan muomalani yaxshilash uchun uylangan edi. Endi hammasi juvonida qarab qo'ying. Bitta Oyisha onamiz qiz bola bo'lgan. Uylangan ayollardan Ummu Saloma onamiz. Kampir bo'lgan. Bolalari ko'p bo'lgan. Vafot etgan Abu Salamani yetimlarni parvarishi uchun payg'ambarimiz Ummu Saloma onamizga o'zi sovchi qo'yganida ya Rasululloh, men qari ayolman dedi. Bolalarim ko'p, yetimlarim ko'p dedi. Ikkinchisi uylanib sunnat deganini eshitib tursa. Kim uylanyapti? Yetimlarni rioya qilish uchun kampirga yetimlaringiz Allohga havola dedi. Ya Rasululloh, men rashqchiman deganida rashqingizni Alloh davolaydi, duo qilamiz dedi. Agar payg'ambarimiz shahvat kishisi bo'lganida naq qiz bolaga uylanmasmidi? Kimlar payg'ambarimizga qizlarni bermasdi? Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, qiyomat kunida har qanday qarindosh urug'chilik, qudandachilik uziladi. Faqat meni qudandachiligim uzilmaydi. Men tortaman o'zim ularni bilan degan jannat. Demak birodarlar, xulosa yasaydigan bo'lsak, payg'ambarimizga shahvat kishisi, nafsining orqasidan ketgan, shahvatiga qul bo'lgan kishi deyotgan dushmanlar islom dushmanlari. Yaxshilab esib qo'ysinchki, agar payg'ambarimizni boshqa joyda aybi yo'q o'zi. Agar shuni ayb deb o'ylashayotgan bo'lsa, eshitib qo'ysin. Mana shu tomoni payg'ambarimiz naqadar buyuk inson ekanligiga dalil bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.